Rossiyada yurgan, halol yo'l bilan boqishlik uchun uzoq safarlarga chiqqan odamlar, halol mehnat qilayotgan odamlar bilsinki, ular jihod qilyapti. Ayniqsa o'sha Rossiyada yurgan odamlar sovug'iga chidab, qiyinchiligiga chidab, anavi хозяин ni har xil aytayotgan so'zlariga chidab, yana bir ishlar bo'lib, keyin halol mehnat qilishayotgan bo'lsa, bular jihodda. Bolam tilamchi bo'lmasin deyapti. Oilam ko'chada yurmasin, meni ayolim u yerda bu yerda yurmasin. Men erkak kishiman, shularni men o'zimni zimmamga olganman degan maqsadda bo'lsa, bular Allohning yo'lida. Kasb hunarda ayb bo'lmaydi, agar halol bo'lsa. U birovni oyog'idagi oyoq kiyimini kremlab qo'yadimi, ko'cha supuradimi, arava tortadimi, birovni uyida ish qiladimi? Kasb hunar halol bo'lsa, unda ayb bo'lmaydi. Kiyimlari najosat bo'lmasin, lekin kiyimi pok bo'lsin. Farq shu yerda xolos. Rossiyada yurgan halol yo'l bilan.